Bir kuni bir qiz yo'ldan adashib avtobusdan qolib ketadi. Nima qilarini bilmay, eng yaqin uyga borib eshikni taqillatadi. Eshikni bir yigit ochib, qizni ko'rib hayron qoladi. Qizdan kimsiz deb so'raydi. Qiz o'zini talaba ekanligini, bu yerga maktabi bilan birga avtobusda kelganini, ular bilmasdan qizni qoldirib ketishganligini va ortga qaytish yo'lini bilmasligini birma-bir aytib beradi. Yigit qizga bu yer bir tashlandiq qishloq. Siz bora olmayotgan shaharcha esa janub tarafda. Siz esa shimol taraftasiz. Bu yerda hech kim yashamaydi. Keling, bu kechani shu yerda men bilan o'tkazing, deydi. Erta tong bilan sizni shaharchangizga eltib qo'yaman, deydi. Qizni uyiga kiritib, o'zining yotog'ini qizga bo'shatadi. O'zi esa xonaning bir chekkasida uxlashini aytadi. Xonaning o'rtasidan parda tutdi. Qiz ko'rpaga o'ranib olib, qo'rquv aralash yigitni kuzatib yotdi. Yigit esa xonaning bir chekkasida kitobini ushlab o'tirar edi. Oradan biror vaqt o'tgach, yigit to'satdan kitobini yopib, ro'parasida turgan shamga xayol sura boshladi. Oldin bosh barmog'ini shamga to kuyguncha tutib turdi. Keyin qolganlarni ham shu tariqa kuydirishni boshladi. Qiz yigitni kuzatarkan, uni bir qandaydir diniy marosimlarni o'tkazayotgan jin bo'lsa kerak degan fikrga kelib, ovozini chiqarishdan qo'rqib, ich-ichidan yig'lardi. Ikkisi ham shu tariqa uxlolmasdan tong ottirishdi. Tongda esa yigit qizni shaharchasiga kuzatib qo'ydi. Qiz uyiga kelib bo'lgan voqeani oqizmay tomizmay otasiga aytib berdi. Lekin ota ishonmadi. Aksiga olib, qiz qattiq qo'rqqanidan kasal bo'lib yotib qoldi. Ertasi kuni ota yigitni oldiga borib, xuddi bir yo'lovchiday o'zini ko'rsatib, yo'lni tushuntirib yuborishini so'radi. Yigit bilganicha tushuntirib bo'lgach, ota yigitga tashakkur aytdi. So'ng gap orasida bog'langan qo'liga ishora qilib, nima sababdan kuyganini so'radi. Yigit kecha bir go'zal qiz adashib qolib, majburan menikida tunab qoldi. Shunda shayton meni vasvasa qila boshladi. Har vasvasa qilgani sari oxirat olovini eslashim uchun avval bitta, keyin qolgan barmoqlarimni kuydirdim. Iblis meni o'z hiylasiga tortishidan avval men barmog'im bilan shaytonni shahvatini kuydirib tashladim. Qizga hujum qilish fikri meni kuygan barmoqlarimdan ham ko'proq azoblardi. Yigit qizning otasiga juda yoqib qoldi va o'zini kimligini aytmasdan yigitni uyiga taklif qildi va o'sha adashib qolgan qizni yigitga berishga qaror qildi. Yigit o'zining sabri va aqli bilan bir kungi harom tunni qo'lga kiritish evaziga butun umrini halollik bilan o'tkazish baxtiga muyassar bo'ldi. Kim Alloh uchun yomonlikdan voz kechsa, Alloh evaziga yaxshiligi bilan siylaydi deb hikoyamizni yakunlaymiz. Azizlar, ushbu hikoya sizga yoqqan bo'lsa, videorolik ostiga bir dona like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.